Самарқандда мудхиш қотиллик юз берди. Гап шундаки, ота ўзининг ҳали 1 ёшга тўлмаган боласини ваҳшийларча ўлдирган. Бунга шаръий никоҳдаги аёл билан ўртадаги жанжал сабаб бўлган. Ота нега гулдек болани ўлдирди? Қасд олиш учунми ёки бошқа мақсади бўлганми? Бунга суд жараёнида ойдинлик киритилди. Муҳбиримиз Азизбек Қурбонов хабар қилади. Hujjatlarda murg'akkina bolaning ekspertizadan avvalgi suratlari joy olgan, hali dunyoning g'am va tashvishlarini bilmagan, yaxshi va yomonni farqlay olmaydigan bu jajji yigitcha qotillik qurboniga aylandi. Ma'lum bo'lishicha, sudlanuvchi va uning shar'iy nikohida bo'lgan ayol Samarqand shahridagi Go'rog'li ko'chasi 31 umumiy uydagi xonadonlarda ijarada yashagan. O'sha mudhish qotillik bo'lgan kuni sudlanuvchi va ayol o'rtasida o'zaro janjal kelib chiqadi. Ayol erini aytganini qilmaganligi uchun sudlanuvchi uning qo'lidagi bolani olib, qasd olish maqsadida boshi bilan 2-3 marotaba yerga urgan. Natijada go'dak shu yerda vafot etadi. Sudlanuvchi esa jinoyat joyidan qochib ketgan. Sudda panjara ortida turgan shaxs o'z aybiga iqror bo'lmadi va o'ziga qo'yilayotgan barcha ayblarni rad qildi. Guvohlar esa bo'lgan voqeani batafsil so'zlab berdi. Sudda guvohlik bergan va jabrlanuvchi deb topilgan barchaning ko'rsatmalari bir xil chiqdi. Dastlabki tergov jarayonida sudlanuvchi bu jinoyatni qanday sodir qilganligini ham ko'rsatib bergan. Sud ish hujjatlarini o'rgandi, guvohlarning tomonlarining ko'rsatmalarini tingladi. Sudlanuvchiga oxirgi so'z berildi va O'zbekiston Respublikasi nomidan hukm o'qildi. Sudlanuvchi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi VJ bandlarida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybdor deb topilsin. Unga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi VJ bandlari bilan 18 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Hukm o'qib bo'lingandan so'ng uning mazmun mohiyati tushuntirildi. Norozi tomon tegishli tartibda apellyatsiyaga berishi mumkinligi aytildi. Azizbek Qurbonov, Zafar Qo'chqorov, Samarqand yoshlari.